Pishirilmaydigan juda ham mazali cheescake tayyorlaymiz. Ishimizni jelatin eritishdan boshlaymiz. Bitta piyolada 20 gram, ikkinchisida 10 gram, 20 gramlisiga 8 osh qoshiq, 10 gramlisiga esa 4 osh qoshiq muzdikini suv solib aralashtirib olib qo'yamiz. Maydalangan pechenega 100 gram eritilgan margarin yoki sariyog' solib aralashtiramiz. Qolipimizni folga qog'ozi bilan o'rab olamiz. Pechenyelarimizni solib, tekisroq narsa bilan tekislab chiqamiz. Pechenyelarimiz qotgunicha yarim soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Bu orada ichidagi nachinkasini, kremini tayyorlaymiz. Tushonka, qaymoq, tvorojniy sir solib, mikserda yaxshilab aralashtirib olamiz. To'liq gramlarini videoni tagida yozib qoldiraman. 100 gram oq shokoladni eritib, mikser qotgan vaqtda tez-tez solib aralashtirib olamiz. Boshida tayyorlab qo'ygan jelatinimizga 1 osh qoshiq muzdikini suv solib, mikrovolnovkada eritib olamiz. Mikrovolnovkani 15 sekundda o'chirib yoqib, shunaqa suyuq holatda eritib olasizlar. Jelatinni ham mikser qilinayotgan paytida sekinlik bilan solib, yaxshilab tezlik bilan aralashtirib olasiz, bo'lmasa qotib qolishi mumkin. Qotirilgan pechenye ustidan kremlarimizni solib, ustini tekislab, yana xolodilnikka 4 soatga muzlatishga qoldiramiz. Bu orada sufle tayyorlab olamiz. Olcha kompotidan foydalandim va ozgina qizil rang solib, jelatinni eritib, kompotimizga solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. 4 soat davomida qotgan cheesecake'imizni ustiga xohishga ko'ra mevalar bilan bezatib, suflemizni qo'yib, jelatin qotgunicha 1 soat xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Mana qolipim ochiladi. Chetlarini avval pichoq bilan kesib olib, sekinlik bilan ochish maslahat beraman. Albatta tayyorlab ko'ring, yoqimli ishtaha.